O'qib bo'lmaydigan adabiyotlar ro'yxati bor. Gitlerni Mujodalam degan kitobi bor. Juda xavfli kitob. Bu yerda diniy motiv yo'q. Bu shunchaki latifa xolos. Bittasi do'zaxga tushib qoldi-da. Bir yengilligi bor ekan, qaysi qozonda qaynashingni o'zing tanla deyishdi. Unda borsa bittasi hali qozon qaynab yotganimiz, shu ustiga og'ir tosh botirib, ustiga toshlar qo'yib qo'yilganmish. Bu yerda kimlar bor debdi. Ya debdi, bu yerda yahudiylar bor debdi. Nimaga buncha tosh bosib qo'ygansizlar boshqa? Ey debdi, bu yerga juda ehtiyot bo'lib qarash kerak deyishdi. Bittasi chiqsa bo'ldi debdi. Qolgan tortib tushib ketadi debdi. Ikkinchisini borsa, qozon qaynab yotibdi, yarim ochiq ekan. Bu yerda kimlar bor? Bu yerda ruslar debdi. Yer qochib ketmaydimi, chiqib ketmaydimi? Sanchi, sanchi deb bir-biriga tashlab yotaveradi bular debdi. Uchinchisi borsa, uchinchi qozonning usti tamoman ochiq emish. Qozonda hali chuqurligi buncha baland emas emish. Ye, bu yerda kimlar bor? Bu yerda o'zbeklar debdi. Ye debdi. Qochib chiqib ketmaydimi bir sakrab? Ha, yo'q debdi. Bemalol o'tgan nazoratchi yo'q bu yerda. Nimaga desa, bittasi chiqaman desa, o'ntasi oyog'idan tortadi. Ana shunaqa achchiq latifalar bor bizda.